Qayerdan otib? Endi вес кубатура lar. Qilchinga tortib turib 80+ bo'lgandan keyin oyog'i 1,5 tonnagacha ketaveradi. G'ujratib turib kipni urib kerakda qilchinga. Ikki pay, ikki pay, ikki pay, to'ralar. Экөөгө тең эки упай. To'ralar, судья. Ey, tug'anlar. Баардыгыбыз эле судья болуп алдык, энди кичине бири-бирибизге коюп турайлык. Молодец. Ovozidan ham katta kishiga to'g'ri chiqqaniga ham qoyil. Жакшы, мына кичине бала. Дагы ошондой болсо, сен жыгытып коюшуң мүмкүн. Шерзод. Кыйтынга тартып кой, Жыргал. А.